Qadrli do'stlar, bir necha soniyadagi lifehack lavhamizdan boshlaymiz. Undan oldin esa siz telefoningizning kamerasini yoqib oling. Yoki bo'lmasam qo'lingizga qog'oz qalam olib tayyor turing. Tayyormisiz? Boshladik. Diqqat, bu lifehackni yosh bolalar takrorlashi qat'iyan taqiqlanadi. Bugungi lifehack ayni jazirama kunlarda sizga yordam berishi aniq. Chunki bugun biz qo'lbola konditsioner yasaymiz. Bizga kerak bo'ladi ip, izolenta, bakalashka, ozgina paxta hamda ventilyator. Ipni ventilyator orqasi bo'ylab izolenta yordamida yopishtirib olamiz. Endi esa bakalashka qopqog'idan teshik ochamiz va ipni uchiga paxta o'rab qopqoqqa o'rnatamiz. O'rnatib olganimizdan so'ng bakalashkaning yon tarafini bir qismini kesib tashlaymiz. Bu unga suv quyishimiz uchun kerak bo'ladi. Keyin esa bakalashkani ventilyatorning tepa qismiga o'rnatib, uni ichiga muzdek suv solamiz. Ventilyatorni yoqsak, muzdek shamol kelishni boshlaydi va bizni jazirama issiqdan saqlaydi. Azizlar, agar sizda ham lifehack bo'lsa, bizga yo'llang. Yo'llayotganingizda ismingiz, yoshingiz hamda turar joyingiz haqida ma'lumotlarni yozish esingizdan chiqmasin. Qaytgancha lifehackni ko'rishga ulgurmadingizmi? Unda Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi lifehacklarimiz shulardan iborat edi. Kuningiz xayrli o'tsin.